Penoplast bor-ku, bunaqa ishlatsa ham bo'ladi. Ko'pchilik tungan tagidan Abbos nima qilsam bo'ladi? Lombos qilishga imkoniyatim yo'q, izolyatsiya qilishim kerak dedi. Biz ko'p joyda mana shunaqa izolyatsiya qilingan joylarni ko'rsatib berdik. Tungan tagidan to'g'ridan-to'g'ri izolyatsiya qilganimizda natijasi 34 ga tushganini ham ko'rsatdik. Qilinmay qolgan joy natijasi 50 bo'lib turganini ham ko'rsatdik. Bilasizlar, unaqa joy обязательно bunaqa penoplastlar bilan izolyatsiya qilish kerak. Biz bunaqa penoplastdan istalgan razmerda sizga kesib bera olamiz. Xohlasangiz hozir mana shu videoda ko'rgandek, shipri tagidan to'g'ridan-to'g'ri penoplast yopishtirib olsangiz bo'ladi. Plotnosti ham xohlasangiz qattiq, xohlasangiz yumshoqni qilib beramiz. Eng asosiysi, qalinlik tanlayotganda adashmasangiz bo'ldi. Uyi agar balandligi 4-5 metr bo'ladigan bo'lsa-yu, sizni tashqaridan keladigan harorat 30-35 gradus bo'lsa, eng kamida 5 sm penoplastni qo'yish tavsiya qilaman. Xullas, qurilishda ko'p mana shunaqa foydali ma'lumotlar o'tkazib yubormaslik uchun profiliga обязательно obuna bo'lib qo'ying. Aka, o'rtog'ingiz uyiga borasiz, tomdan issiq o'tayotgan bo'ladi-ku, o'sha o'rtog'ingizga ham tashab qo'ying, izolyatsiya qilib olsinlar. Keyin siz borganingizda muzdekini o'tirasiz, suvlarni sepib olib, xullas aka kommentariya kirib, endi uni erib demang, chunki bu 80 gradusgacha erimaydi. Xullas, videoga bitta like bosing, eng yaqin do'stlar tashlab qo'yishdan chiqmasin. Assalomu alaykum.